Endi biz alkanlarning izomeriyasiga o'tamiz. O'zi izomeriya nima? İzomeriya molekulyar massasi hamda tarkibi. Tarkibi va molekulyar massasi bir xil. Tuzilishi va xossalari har xil bo'lgan moddalar izomer moddalar hisoblanadi. Ya'ni izomeriyaning ta'rifi bu. Alkanlarda İzomeriya butandan yani N teng 4'dan başlanadı butandan. Alkanlarda iki xil izomeriya kuzatıladı. Fazoviy hamda tuzuluş izomeriyası. Biz tuzuluş izomeriyasiga toxtalib o'tamiz. Xo'p, izomeriya tushunchasi fanga Berzelius kiritgan. N teng 4'dan başlanadı dedik butandan. Butan uning tuzilishi CH3 CH2, CH2 va CH3. Endi vodorodlarni yozib o'qishga vaqt sarflamaslik uchun asosiy zanjirda 4 ta uglerod bor deb qarasak yetadi sklet. 4 ta uglerod bor, bu butan. Endi butan. Butan. Birinchisi. Endi uning ikkinchi izomeri asosiy zanjirda 3 ta uglerod va 4-chi uglerod bu yerda joylashdi. Buni nomlaydigan bo'lsak, 1 2 3 2 metil propan. Bu N teng 4 bo'lgan alkan molekulasi uchun. N teng 5 bo'lsa, birinchi izomeri 1 2 3 4 5. Bu pentil. Yani nomini yozib qo'yamiz. 2 metil propan. 2 metil propan. Bu 5 ta uglerod asosiy zanjirda saqlagandik uchun pentan yoki normal pentan. Pentan. Mana normal butan. Bu normal pentan. Endi uning ikkinchi izomeri asosiy zanjirda 1 2 3 4 ta tarmoqlanish bo'ladigan bo'lsa, bu raqamlash 1 2 3 4. Buni ham raqamlanishga yozib qo'yamiz. 1 2 3. 2 metil. 2 metil. Asosiy zanjirda 4 ta uglerod bo'lganligi sababli 2 metil butan. Va uning 3-chi izomerini yozadigan bo'lsak, butonga yozamiz. 1 2 3 4. Endi 4 ta uglerod bu yerga qo'ysangiz ham, bu yerga qo'ysangiz ham, bu yerga bo'lsa bu tomondan raqamlanadi va 2 metil butan bo'ladi. Bu tomonga qo'ysangiz bu tomondan raqamlanadi va 2 metil butan bo'ladi. Endi asosiy zanjirda 4 ta uglerod atomi bo'lmas ekan, asosiy zanjirda 3 ta uglerod bilan bog'laymiz. Uglerod, uglerod. Raqamlasak 1 2 3. 3-chi izomerimiz 3 ta. 2 2 dimetil 2 2 di metil propan. Endi molekulani ozgina kattalashtiradigan bo'lsak, N teng 6 bo'ladigan bo'lsa, N teng 6 yozib ko'ramiz. N teng 6. Birinchi izomer. 1 2 3 4 5 6. Bu normal geksan. Geksan. Bu birinchi izomer. Endi ikkinchi izomer. Tarmoqlanish 1 2 3 4 5. Birinchi
İkinci uglerod geldi. Metil radikal koyadigan bo'lsam, raqamlayman. 1 2 3 4 5. Sistematik nomenklatura, yupak nomenklatura bo'yicha nomlaydigan bo'lsak, 2 metil, 2 metil, pentan. 2 metil, pentan. Üçüncü izomeri 1 2 3 4 5. Bu yerga metil qo'yadigan bo'lsam 1 2 3 4 5. 3 metil 3 metil pentan. 3 metil pentan. 4. İzomerini yazadigan bo'lsam 1 2 3 4 5. Endi bu uglerodga qo'yadigan bo'lsam bu tomondan raqamlanadi 1 2 3 4 5. 2 metil pentan. Buni ham kelib chiqadi. Shuning uchun asosiy zanjir kamayadi. Endi asosiy zanjir 4 ta. 2 ta metil. Metilni S ko'rinishida yozamiz. Mana S S. Raqamlayman. 1 2 3 4. Sistematik nomenklatura bo'yicha 2 2 dimetil 2 2 dimetil asosiy zanjir 4 ta bo'lganligi sababli bu ta 2 2 dimetil bu ta. Xo'p. 5-inchi oxirgi izomeri asosiy zanjir 4 ta 1 2 3 4. Endi bu 2 ta metil bu tomonga o'tsa ham 1 2 bo'ladi va shuni olib kelib chiqadi. Bunaqa variantni ko'rishimiz mumkin. Istalgan tomondan raqamlash mumkin. 2 tomon teng 1 2 3 4. Endi buning sistematik nomi 2 3 D metil 2 3 D metil bu da. Endi molekulani yana kattalashtiramiz. N teng 6 bo'ladigan bo'lsa. N teng 6 yil, N teng 7 degan hozir. N teng 7 bo'lsa qanday kechadi? N teng 7. Ya'ni bu geptanning izomerlarini yozamiz. Birinchi izomer. Hammasida birinchi izomeri normal holatdagi alkan molekulasi hisoblanadi. 1 2 3 4 5 6 7. 1 2 3 4 5 6 7. Normal geptan. Normal geptan. İkinci izomeriga o'tadigan bo'lsak, asosiy zanjirni qisqartiramiz. 2 3 4 5 6. Endi tarmoqlanishni bu yerga qo'yamiz. Raqamlasangiz 1 2 3 4 5 6. Bunda 2 metil 2 metil geksan, ya'ni asosiy zanjirni oltita uglerod atomi bo'lganligi sababli 2 metil geksan. Endi 3-chi izomeriga to'xtaladigan bo'lsak, 1 2 3 4 5 6. Tarmoqlanishni so'ramiz 3-chi uglerodga. Raqamlaymiz 1 2 3 4 5 6. Bunda 3 metil 3 metil asosiy zanjir 6 ta uglerod bo'lganligi uchun geksan.
3 metil geksan. 4 izlemeler. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi 4 olarak götürürseniz bu tamamlar rakamlanan 1, 2, 3 bunlar var. Tügeyle. Şimdi asosiz zancarını yana kıskartıramız. Asosiz zancar 1, 2, 3, 4, 5 de bu rotatını saklayalım. 2 de metilini şu tartıda koyuşayım mümkün. Şimdi bunu sistematik normal. Rakam değerini bulsak 1, 2, 3, 4, 5. 2, 2, dimetil. 2, 2, dimetil. Pentan. Asosiz zancarda 5 uglerod atomu mevcut. 2, 2, dimetil, pentan. Şimdi 5. izomeri ortamız. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi ikincisi deydi. Uşak olatını 3. uglerodla koşuramız. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi sistematik nomenklatura boyunca nomde degen bolsak 3, 3, di, metil, 3, 3, di, metil, pentan. Pentan. 4.si yoktiza degen bolsak 2 tane metil radikalına bu tamamlar rakamlanan 1, 2 bolanma şu nom kelip çıkadı. Demek asosiy zanjirdagi metil radikallarning joylashuv o'rnini o'zgartiramiz yana. 6-chi izomer 1 2 3 4 5. Mana 2-chi uglerod va 3-chi uglerodga metil joylashtiriladigan bo'lsa 1 2 3 4 5. Xo'p. 2 3 dimetil 2 3 dimetil pen tan kelib chiqadi va 7-chi izomeriga to'xtaladigan bo'lsak 1 2 3 4 5 5. Endi metillar o'rnini alishtiramiz. Mana ikkita holatga qo'yiladigan bo'lsa. Endi raqamlasam 1 2 3 4 5. 2 4 di metil 2 4 di metil pentan 2 4 di metil pentan. Va 8-si yuqoriga yozaman. Buni 8-chi izomer deb qaraydigan bo'lsam, 1 2 3 4 5 asosiy zanjir. Xo'p, endi bunda 3-chi uglerodga etil kiritish mumkin. Bunda 1 2 3 4 5. Endi buning sistematik nomi 3 etil pen pen deb nomlanadi. Demak 9-chi izomer 1 2 3 4 asosiy zanjir 4 ta uglerodgacha keltirildi. Xo'p. 1 2 3 1 2 3 4 qo'shimcha tarmoqlanish 3 ta va molekula 57 ta. Endi buni raqamlaydigan bo'lsam 1 2 3 4 2 2 3 3 metil 3 metil bu ta. Demak n teng 7 bo'lgan geptanning barcha qizilish izomerlar soni 9 ta ekan. Sizga beriladigan vazifa n teng 8 va n teng 9 bo'lgan alkan molekullar uchun tuzilish izomerlarini yozib chiqish.